Anas ibn Malik radhiyallohu ta'ala anhu'da rivoyat qilingan bir Hazrati Anas radhiyallohu anhu'ni nasihatlari bor. Ikkita do'sti o'rtasi buzilib qolsa, yo er-xotinni, yo qo'shnini, yoki ota bolani masalan. Shuni o'rtasini yaxshilash uchun o'rtaga tushib shularni yarashtirish jarayonida aytilgan har bitta so'zga Alloh taolo atohullohu bi kulli kalimatin itqa raqabatin, har bir kalimasiga Alloh taolo qul ozod qilganni savobini beradi dedilar. Masalan, bir soat o'tirdingiz yarashtiraman deb, bir soat ichida nechta gaplarni gapirib yubordingiz, og'izdan chiqqan har bitta so'zga, har bittasiga Alloh taolo qul ozod qilganni savobini beradi dedilar. Mo'min musulmon, siz men biz Allohning bandalari qanaqa bo'lishimiz kerak? Yana sifatini Alloh taolo Qur'onda bayon qildi. Tavba surasi 71. oyat. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Albatta mu'min musulmon erkaklar, mu'min musulmon ayollar, bular bir-birlariga haqiqiy do'stdirlar. Avliyo deb turib do'st aytadi, do'stlardirlar. Bularning sifati يأمرون بالمعروف, bir-birini doim yaxshilikka chaqiradi. Doim yaxshilikka chaqiradi, savob ishga da'vat qiladi. Nima yaxshi bo'lsa, shunga yo'llashga harakat qiladi. Va yanhauna anil munkar, Alloh harom qilgan munkar ishlardan bir-birini doim qaytaradi. Endi bundan oldingi oyat bor, 67-chi oyatida munofiqlarda Alloh haqida, munofiqlar kim, ularning sifati qanaqa, Alloh bayon qilgan. Osha Tavba surasini 67-chi oyatida Wal munafiqina wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Buni teskarisi. Albatta munofiq shaxslar, erkaklar, munofiqa ayollar, bular bir kepatadir. Ba'zisi ba'zisidan, deyarli bular bitta sifatga ega. U qaysi sifat? Ya'muruna bil munkar, Alloh harom qilgan ishga bir-birini da'vat qiladi, chaqiradi. Qanday harom ish bo'lsa, shunga chaqiryapti. Demak, qo'rqsin ekan o'sha odam. Bu munofiq alomati. وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ, yaxshiliklardan bir-birini qaytaradi. Nima savob ish bo'lsa, bir-birini qaytaradi. Men shu yerda bitta narsa xayolimga kelib turibdi, Alloh saqlasin. Bu oyat bu. 67-chi oyat Tavba surasini. Savob ish qilaman desa, otalar, onalar qarshi bo'layotganlarni eshitib qolyapmiz. Qo'y endi, nima qilasan endi, qiynalib topgan pulingni buna qilib. Astagfirullah, Xudoni o'z saqlasin. Bu nima degan gap? Ota ona o'zi aslida farzandga o'rnak bo'lish kerak edi. Farzandni nima yaxshi, xayrli ish bo'lsa, shunga da'vat qilish kerak edi. Lekin ming afsus, ming nadomat, shunaqa otalar, shunaqa onalar ham bor ekan bizning yurtda, jamiyatimizda. Ko'p ekan, Xudo saqlasin. Bekitib qilaman deydi, ha? O'zim eshitgan narsa. Qabristonda yo'li loymish. Yaqinda bo'lgan narsa, tuman tomonga borib turamiz. Muhabbat qilib chaqirishsa. O'shadagi bir muxlis birodarimizdan bittasi aytibdi, qoraka deydi, otam bilsa hozir yomon oladi, achchig'i keladi deydi. Nimani desam, qabristonda yo'l loy deydi. Biroq qaramayapti deydi. Shuni deydi, 2 metr unaqa katta emas qoraka deydi. 2 metr qilib shunday bir
burchakka yotkizib, yo beton qilmoqchiman, yo asfal qilmoqchiman, shuni dadamga aytsam, uni qiladiganlar bor, qo'y debdi. Puliz bormi desam, ha dedi. Davlatingiz bormi? Ta'sir qilmaydimi oilaga, sharoit bola chaqaga? Yo'q, qila oling dedi. Dadamga nima deyman dedi. Xo'p bo'ladi dadajon deb qo'y, indamasdan qila oling dedi. Bilib bosasiz, bildirmaysiz dedi. Yo'q qildiryapman deb turmasangiz dedim, bilmaydi. Mana shunaqa insonlarni ham eshityapmiz, Xudo saqlasin. Bolam, sharoiting bormi? Ha? Nechta mayit olib kirib, siyg'anib, yiqilib ketib, ambardan mayit tushib ketib, yer bilan bitta bo'lsa nima bo'ladi? Barakalla o'g'lim. Tanajoning sog' bo'lsin. Har bitta odam ziyoratga kirsa, har bitta ambarni olib kirsa, har qadamga senga savob yoziladi deyish kerakmidi? Bu ko'pchilikda narsasi nima qilasan, boshingni olib kerak emas. Yo'q, debdi. Marhabo, us. Iymon va islom gavhari.